nice. Whoa, what's that? U boshlandi zo, qayt yoq qo'ydingiz. I boshlamayaptimi deb turganingizda. Da, xolas, boshladim bo'y. Ayyo, hammaga assalomu alaykum do'stlar, Star Faza kanaliga yaxshi kelibsizlar do'stlar. Bugun navbatdagi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda Minecraft o'yinida navbatdagi 140 prikol 2-chi qismini olamiz. Xo'sh, do'stlar, bugun videorolikimizda sizlar bilan birgalikda, qaruvchi 2-chi. That is a ball. Yer tagidan bir nima chiqadi, qarab turing. Mana 1 2 3 Focus, mocus, tra-tra-la, ana, triach-tibiduch-tibiduch. Oh my god! Wow! Taqa salon mazorin! Barche-barche yazalam, sizlar va aksiya bugungi yangi videoga xush kelibsizlar! Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный брод! Да, таqa-la, xush kelibsizlar bugun, maza qilib xo'rlanamiz zombilarni dastidan. Ketdik qaruvchi. Agar videorolikni boshlashdan oldin albatta pastga tushib like bosib, kanalga o'zingiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Va aksin tog'ana kanali, qaruvchi, kanal opisaniyada turadi. O'tinglar obuna bo'linglar, like bosib, beshiklik kontentlarni yoradi. Go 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 go. Boshladik qaruvchi. Akalar, ozman, ana sizlarga EPS modini qo'shmagan bo'lishim uchun mana shunday astagina nastroyka kiraman. Birinchi navbatda ozgina Minecraft o'ylanadi. Keyin asta pastga tushib video degan bo'limidan mana buni to'g'rilab, o't beruv velitsani bosib, astagina tinchgina orqaga chiqib ketamiz. Ha, tog'a qattasiz deydi. Misdi? Stay. Tog'a nima qilyapti o'ta? Birinchi harakatni. Creeper kelyapti dedi. Creeper tomonga qochib ketish mazami, bilet. А что так можно было, что ли? Битормам қояды осы. Ух, чок. Кичас билан фақат юғрамиз ўхшид. И, о, акалар, биз ано бойлик топдик, мана шу жойга ҳозир. О май гад, вау деган жойни қўйираман. О май гад! Вау! И, қишлоқ экандизам, бу нима деди? Чортоқ, нима деди? Мана чер, нима деди ано? Кимдан бир ётиб олади? И, вой! Ёпейшин бипраси. Уф. Яхши, акалар, аксент тога сандык ko'raman, mutlaqo qaytib ko'rdi. Yaxshi. Kalamchatga qoldi. Hop, taxtaga aylantirib olamiz. Qaruvchi tog'a qarang, hozir mana bitta o'zbitta taktikchis qiyinli uslub qo'llaymiz hozir. Qaruvchi mana shu hozir kirka yasab beraman. Bolta qaruvchi yob-yob yasab beraman. Siz qattiq tayyorgarlik ko'rasizda, shunday chiqasizda hammasini o'ldirib tashlaysiz, mana sizga poddersha qilib orqangizda qo'llab-quvvatlab motivatsiya berib turaman. Bo'ldi. Undan ko'r. Qo'limdan hozir boshqa narsa ham kelmaydi-da, to'g'risi. Juda, mana bu narsalarga. Oling tashladim. Ketdik. Oh my. Mana. Xatiya, mana bitta yerni qazib turib, qaruvchi tosh qilib olsak, keyin ana u toshli kirkama qilichma qilib olsak bo'ladi. Житель, брат, розы боласыз. Я сижу бухаю, мне вообще похуй. Брат. Бечора үйіні қанчы елдерден бейон құрватыны біле тиш қой дейсі. Да, еп. Ой, қочын ғазы еп қояды ану, еп. Agarlar qaruvchi, ko'pchilik aksent kim deb tanimayotganlar bo'lsa kerak, aksent eski kanalini admin, qaruvchi, redga kanalining admini hozirda aksent eski kanallar arxivi bo'lib qolganlar, yangi kanal ochib, yangicha kontentlarni postlayapti, digi-digi qilib, prikol videolar hammasi ana shu kanalda chiqyapti. Boy. Astagina o'tingizlar va like-larni bosingizlar o'sha kanalga. Men qo'llab-quvvatlagan holda ko'ramiz deb o'sha videoni. Keyin. Wow. Bolo, davai, aksent kanaliga go'di. Nagli. Bile.
like bosingizlar, obuna bo'lingizlar, podpisatsiya qilib, kommentda o'z fikringizni yozingizlar. Bip. Ko'rdingizlarmi akalar, hozir mana hozir poddeshka qilyaptilar, bular zombilardan ichkariga kiritmayaptilar meni. Taxta qilichlari bilan qamoqqa qo'yyapti. Why are you running? Why are you running? Uf, bля. Qon ketdi. Man kingizga kiramas, shunga kiring. Uchib ketdik, man tepada. Voy, voy, manga tiqib qolishyapti. Endi. Endi. Qolishyapti degani net uchun mang, anu chay anaqa kirib qoldi-da. Gang, uxlasak, kimlar bilan qolmiz dedi. Men potato topdim, potato. Potato? Ha. Ovoz yana boyagidek bo'lib qolyapti, bora-bora. Yo'llama. Yo'llama to'g'ri. Ovoz kelyaptimi normal? Ha, endi normal. Okay. Aytsin nomini qaray. Nomini ko'ryapsiz sizlar? Мама-то житель отсюда! Я сижу бухаю, и мне вообще похуй. Житель отсюда? Видео такое раз видел, да, блядь, житель отсюда, мама-то, че? А, брат, я тот топорман, охуел, блядь. Зомби, братле, короче, тасуротли яхши. Оз акцент того кузет япты уланы, камера гол япты. Короче, оз голем я мотивация бери япты, да, акцент, карелен. Макал япты дуэли са, оз акцент, ану, мотивация бери, карелен. Босин газыны, братин. Ух, масу. Канейдер сырли ятохана топал. И, блядь, сырли ятохана челлад. Yo'q degan joyimda. Kiring, men sizni qo'llab-quvvatlab turaman. I am the one the way your son don't need a gun to get. Qarang, qarang, hozir fokus bor. Bu yaqinda, bu yaqin. Hozir men dreamlarga o'xshaydi, fokus bo'lsin. O, qarang. Ha, qayerga ketyapsiz o'zi? Uh, men biz endi tovamiz. Yo'q, hayot bizga majbur qildi. Tog'a. Nima qilganiz u? Ma chalg'itaymi? Ma. Ma. Yaxshi. Bilek. Mang qarachi. Ha? Mang, mang tashaveram. Mang. Chakabu. Qarachi, mamtga yuqur. Qatlarga yuqursang normalning o'zingizda aytingda. Yo, men sheram normal lekin. Ashyo qo'ramizmi o'rtaga? Ha, o'rtaga. Ashyo qo'ramiz unda. U panang. Javohir sal g'alati emasmi? Bu yoqqa keling-da. Ha. Ye. Ye. Ye, ma ketdim. Yepa, yo, yo, bir, yepa, vay, yana qoç, kirib bir kelam. Qarachi, do'stlar, menimcha bugun yetadi deb o'ylayman. Albatta, bugun video chamiz sizlarga yoqgan bo'lsa like bos. Nima, hozir mana shu narvonni va pulni o'rnida ishlataman. Logично, да? Да. Олас, достлар, бүгінгі видео чам сілің екен бос, албатты пас кетчіп, лайк осы, лайк кәлі қойта жылы қарай, имажіне кәлі қойта жылы, пас кетчіп, обыны бұл қойшы емінді пейді, достлар. Сіла білің қардымды, кәміне жоғыр, акцент оғаны каналы бұл, акцент бұл. Олас, o'tinglar ularni ham kanaliga obuna qo'yinglar va like bosinglar. Sizlar bilan fazil va javob qaruvchi o'sha qaruvchi like bosinglar bilan like bosinglar bilan domini chiqarish uchun like bosish kerak. Da, 100 ta like'dan keyin domini chiqadi. Go. Na, xayrlashib boring tog'a, video tugatmoqchimiz. Ha, bugungi videomizda tavsiya bo'ladi. Albatta, kanalga obuna like bosing, kanalga obuna bo'ling. Va da, endi video olamiz, lekin qo'llab-quvvatlab. Ha.
Qo'llab-quvvatlagan holda like bosasiz.